Barchangizga assalomu alaykum. Bugun ASIC miner bo'yicha jadvalni ko'rib chiqamiz. Bu videom juda qisqa bo'ladi. Shunga diqqat bilan bir boshidan oxirgacha ko'rishga so'rayman. Qani ketdik. Birinchi o'rinda turgan eng mashhur va eng eskilaridan biri ASIC antminerlarimiz S9. ASIC narxi 650 dollar. Mana OLX'da topdim, yozilgan 650 dollar. Endi bu yangilik 4-oktabrda chiqqan, hozirgi kuniga narxi shunaqami yo'qmi telefon qilib so'raysiz. Endi ASIC Antminer S9 650 dollar narxi hisoblaydigan bo'lsak, umumiy daromadi bir oyga agar 31 kun o'chmasdan ishlasa, ya'ni internet, elektr energiya hammasi joy-joyida bo'lsa va ASIC'ingiz bir oyda 31 kun 24 soatdan ishladi desak, sizga 176 dollar keltiradi daromad. Bundan esa bizning elektr energiya narxi 0,03 sent hisoblaydigan bo'lsak, 28,49 dollar, ya'ni 300 ming so'm atrofida to'laysiz elektr energiya va sof foyda 147 dollar qoladi. Endi agar siz ASIC 650 dollarga sotib olgan bo'lsangiz, qaytadigan pul, ya'ni kiritilgan pul qaytishi taxminan 35 kun oladi. 5 oyga yaqin vaqtingiz ketadi. Endi Antminer L3 ASIC oladigan bo'lsak, bu ham mashhur va ASIC hisoblanadi, juda popularniy, ko'p shuni iste'mol qiladi. Narxi 1300 dollar. OLX ochamiz. Antminer L3 mana 1300 dollar yozilgan. Bu e'lon bugun chiqdi. Mana opublikovanный сегодня yozilgan 18.08, ya'ni obeddan keyin chiqqan. Bugungi sana 28-oktyabr, payshanba. Endi Antminer L3 1300 dollar umumiy daromadi, ya'ni o'chmasdan agar ishlasa ASIC 278 dollar tushadi bir oyda. Uning ichidan 18 dollar ajratasiz elektr energiyaga ketadigan narxi va sof foyda 260 dollar qoladi. 5 oyda qaytarib chiqarib olasiz kiritilgan pulingizni, investitsiya qilgan pulingizni 5 oyda qaytadi. 155 kunda. Va bu yerda men Antminer S9 10 Pro keltirganman. S9 10 Pro опубликовано сегодня. Бухам бугун, бу илон бугун чыкты. S9 10 Pro 110 терахеш. Мана доход язып атты 36-38 доллар күнүгө. Сал ноторуроо язып атты. Электр энергияны хисобка алмады, лекин бүгүнкү курска нисбатан хисоблей деген болсак, бүгүн биткоин курсу dollarga hisoblaydigan bo'lsak, 61441 dollar. Ya'ni pul qaytishi 8,5 oy, 255 kun va sof foyda 1312 dollar qoladi sizga. Tak, a yo'q, to'g'ri yozgan. 360 ming. Ha, taxminan to'g'ri yozgan. Endi bizda men bilan bu e'lon qo'ygan odamimiz bilan farqi 600 dollar chiqyapti. 100 dollar chiqyapti. Uning hisobi bo'yicha 1200 dollar chiqadi. Mani hisobim bo'yicha 1300 dollar chiqadi. Va Watsminer M21S oladigan hisoblaydigan bo'lsak, mana Watsminer M21S 46 terahashli 10-oktyabrda e'lon berilgan, 5000 dollar yozib beryapti bizga. Narxi 5000 dollar, oyiga daromad agar o'chmasdan ASIC ishlasa 656 dollar.
va buni ichidan 72 dollar elektr energiyaga ketadi va toza qoladigan pul 584 dollar. Ya'ni bu ASIC'ni 8 yarim oyda siz pulini qaytarib olasiz 265 kunning ichida. Endi juda muhim narsa eslab o'taman. Kurs o'sha daromadga ta'sir qiladigan narsalari bu Bitcoin kursi. Agar kecha e'tibor bergan bo'lsanglar, 27-oktabrda 58 mingga tushgan. 6-7 ming dollarga kurs narxi tushgan. Ya'ni kecha agar hisoblaydigan bo'lsak, sal kamroq berardi bu ASIC. Kurs как ko'tarilishi, taki pastga tushishi ham bor. Bu bundan risk bo'ladi. Ikkinchidan, network difficulty degan narsa bor. Misol uchun, hozirgi kunda agar har 10 minut ichida 3,67 Bitcoin barcha maynerlarga tarqatadigan bo'lsa, endi bugungi kunida 5 millionta mayner, namuna uchun 5 millionta mayner bo'lsa deylik, demak 3,5 ta Bitcoin har 10 minut ularga bo'lib beriladi. Endi ertaga agar 5 million emas, 6 million mayner bo'ldi, mana yana 1 million maynerlar qo'shildi desak, va yana har 10 minutda 3,5 ta Bitcoin endi 5 millionga emas, balkim 6 millionga maynerlarga bo'lib beriladi. Ya'ni sizning Bitcoin topishi kamayib ketadi. Shuni network difficulty deydi. Va energiyani narxi o'sib borilishi bor, ko'tarilishi bor. Bu ham mayningga ta'sir qiladigan joyi bor. Tak, video sizga yoqdi deb umiddaman. Savolingiz bo'lsa, doim har doimgiday Instagram yoki kommentariy izoh qoldirasiz. Ha, video agar yoqqan bo'lsa, iltimos like sizdan so'raymiz. Barchaga omad.